hozir sizlarga abdulla qodiriyning mehrobdan chayon asari haqida aytib bermoqchiman demak boshladik bilamiz abdulla qodiriy o'zbek romanchiligining asosini solgan yozuvchilardandir uning qalamiga mansub bo'lgan o'tgan kunlar romani barchangizga yaxshi tanish uning ikkinchi yirik asari bu mehrobdan chayon romanidir ushbu asar bir yilda yozib tugatilgan va 1929 yilda esa samarqandda bosilib chiqqan abdulla qodiriy romanning mavzusi to'g'risida quyidagi fikrlarni keltirib o'tgan turkiston feodallarining keyingi vakili bo'lgan xudoyorning o'z xohishi yo'lida dehqon ammasi va mayda hunarmand kasb sinflarini qurbon qilishi mamlakat xotin qizlarini istagancha tasarruf etishi bunga qarshi kelguvchilar kim bo'lmasin raqmsiz jazo berilishi romanning mavzusidir mehrobdan chayon yozuvchi izohi bilan xudoyorxon va munchilar hayotidan tarixiy roman bo'lib unda qo'qon xoni xudoyorxonning noodil siyosati insofsiz ulamolarning va o'sha davrning og'ir hayot tarzi oddiy xalqning ahvolati haqida so'z bo'ladi asarni mehrobdan chayon deb atash ziyoli ulamolarni qahramon qilib tanlashdan murod maqsad muqaddas dargoh sojdargohdan chiqqan o'sha dargohga nomunosib munofiq qallob tuvon kimsalarga bo'lgan ishoradir yozuvchi solih Maxtum, abdurahmon domla shahodat mufti obrazlari orqali zalolatga ketgan ba'zi ruhoniylarning asl basharasini ochib beradi ularning iflos bir birmoziydan tortib hozirgi kunigacha tasvirlab xalqni aldash laqillatish kabi hunarlarini o'zlariga kasb qilib olgan ba'zi domlalarning holatiga achinadi bu hol bilan jamiyat tobora zololat botbog'iga botib ketaverganidan afsuslanadi sultonali safarbo'schi muhammad rajabbek toir qobil oysha bibi orqali oddiy xalq va hukumat vakillarining insof va dionati o'zbekona samimiyati ochib berilgan anvar va rono ular haqida adabiyot ixlosmandlari juda yaxshi bilishadi bolaligidan tirishxohligi ziyrakligi nozik tabligi bilan atrofdagilarning e'tiboriga tushgan anvar yuqori martabaga erta erishadi jasur qiz ta'rifini olgan rono haqida ham maktab darsliklarida ilk tasavvurlarga ega bo'lganmiz zamonasining zulmi yoxud zayli qurboniga aylanmay o'zining shijoati bilan muhabbati va kelajagi yo'lida harakati aytish joiz bo'lsa tahsinga sazovordir asarda har xil tarixiy voqealar shaxslarning sarguzashtlari haqida ham ma'lumotlar keltirilgan soliq mahdumning kechmishi ota bobolarining qismati bahonasida keltirilgan amir mumorxonning xanizi haqligi tufayli jabr ko'rgan saidxon xudoyorxonning tarixi og'achi oyimning sorguzashtlari xotin xonning xotinlari haramlari o'rdadagi qullar haqidagi aniq ma'lumotlar asarda salmoqli o'rin tutadi mehrobdan chayan romani asosida zulmatni tark etib nomli o'zbek film bir ming to'qqiz yuz yetmish uchinchi yilda yo'ldosh azamov rejissyorligi ostida suratga olingan shuningdek ushbu asar bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yilda esa sahnalashtirilgan yillar oshgan mazkur asar har gal o'quvchining qaysidir jihati bilan sergaklantiradi davrning jirkanch muhiti amalparastlik turmushning ikir chikirlari va nihoyat go'zal muhabbat tavsiflariga boy ushbu asarning bugungi kungacha ardoqda ekanligi tasodif emas albatta mana bitta kitob haqida ham oz bo'lsa ham ma'lumotlarga ega bo'ldingiz kitob tafakkur qanotidir degan edi o'zbek allomamiz oybek kitob o'qigan inson qaysi sohada ishlamasin to'g'ri fikrlash ohu qaroni ajratish murakkab vaziyatlarda ohilona qaror qabul qilish ko'nikmasiga ega bo'ladi bundan tashqari nutq ravon bo'ladi va boshqalarni o'z ortidan ergashtira oladi bugun kitob o'qiyotgan bola ertaga televizor ko'rib o'yin o'ynayotgan oyna bolani boshqaradi deganidek kitob insonni yerdan ko'kka ko'taruvchi uning ma'naviy quvvatini ochruvchi buyuk kuchdir u insoniyatning tarixiy xotirasi ma'naviy ma'rifiy olami ilmiy zaminini mustahkamlovchi kelajakni yorqin ko'rsatib berishga qodir mashaladir aziz do'stlar sizlar ham oltinga qimmat vaqtlaringizni kerakli narsalarga sarflab har xil badiiy asarlar kitoblar o'qib o'zlaringizning dunyoqarashingizni fikrlash doirangizni yanada oshirishni maslahat berib qolaman